خرابي بحاج الشام حار قدمي زرقتين مسكن قورقان جاي ورغي بسكن يمالكنا يرن توسكن فتان شرام فتان محلم آت آلم جانتان محلم فتان شرام فتان محلم آغم من دستم هم حیات برس چای خانه لاری کچه مشکز دا شانه لاری حیات برس چای خانه لاری Thank you.
Oh,
diyor bana oyna. Oyna kilo oyna, bir gün beyindir oyna. Oyna kilo oyna, bir gün beyindir oyna. Oyna kilo oyna, bir gün beyindir oyna. Oyna kilo oyna, hep oynar mı bana göyna. Thank you.
شو توينزجا جعلارينيا مني رحمة. مرتما الخدايا شو يلعب ده خنب دينسب أودن كبايس أنب أسب كلار كلب أقول كلار بكرم جايلا جاتنا جاتن. مين تلاقين شو؟ السلام عليكم عزيز مهمانlar qishlog'imiz ayollari. Avvalambor men fursatdan foydalanib hamma oqtepa xalqiga, atrofdagi hamma yaqinlarimizga tashakkur e'lon qilaman. Avvalambor Odinaxon Samjonni sog' bo'lsin. Bolalarning baxtiga shu uylarda talay yozib, chiroyli bo'lib, chiroyli kuyovlarni, kelinlarni sohibasi bo'lib o'tirsin. Kelganlaring uchun rahmat. Dasturxondan hammalaringni olib Kiloyli oyunda kalın, kurtar günlerinde keçilerini tutak mamnuniyat bilan bugungi mana shunday ajoyib tadbirga tashkilot yigitlardan biri qadrdon akamiz Qobuljon akamizni iltimos qilgan bo'lardim. Sonlar ko'payib bo'lsin. Qobuljon aka boringizga shukr. Marhamat. Bugungi ajoyib kechamizni tashkilotchisi agar ruxsat bersangiz chiroyli qarshi albatta arziymiz Qobuljon akamiz uchun. Bizdan qarshiylar Qobuljon akamiz uchun albatta. Marhamat. Qobuljon aka, avvalambor assalomu alaykum. Marhaba. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, sherik turgan opalar, singillar, onalar. Mashkullarga yetish oson bo'lmadi. Hammalaring